Assalomu alaykum bolalar, qalaysizlar, tuzukmisizlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Ishlar bilan bolalar charchamaygina yuribsizlarmi? Sog' salomat bo'lib, soqqani soqqa kirib, движения larni qilib. Xullas bolalar, bugun sizlar bilan mana shu Gems, ya'ni ko'rib turganinglardek 3.8 Stars Bookmaker'ida bir balansimizni ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz strategiyamiz orqali. O'zinglar albatta videolarimizni kuzatib, videolarimiz albatta yoqadigan bo'lsa, videolarimizga bitta-bitta like bosib qo'yishni unutmanglar. Bugun Vampirni 3.8 Stars Bookmaker'ida bir harakat qilib ko'ramiz. Qani bo'lmasa ketdi bolalar. O'zniga yo'q. Chiqib qayta kiraychi. O'z yo'q qoldim. Mana shu videomizni kommentariyasida dasturlar kanalining ссылка sini qoldirib ketamiz. Albatta o'tib dasturlar kanalimizdan любой bitta bookmakerni eng so'nggi va yangilangan versiyalarini albatta yuklab olishingiz mumkin. Bilmadim, o'zi ovoz yovib qolibdi. Shuning uchun davom etaveramiz, farqi yo'q. Balkim keyinchalik ishlab ketar. Mana ishlab ketdi, yibban. Endi ishlab ketdi ovozi. Davom etamiz. Davay. O'tinglar bolalar, shuning uchun mana shu video kommentariyasidagi dasturlar kanalimizdan bemalol yuklab olishingiz mumkin. 3.8 Starsni. Ovozi ham neto ishlayaptimi? Shunga pasaytirib qo'ydim bolalar. Yo'qotib qo'ydim ovozini. Mana qaranglar, neto ishlayapti ovozni ko'rasizlarmi? Uyim boshqa, ovoz boshqa bo'lib qoldimi? Блядь, нихуя себе. Shole. Davom etamiz. Yana. Vallahi ana endi bir ko'tarib ko'raylikchi qani. 350 dan davay. Ovoz ishlayaptimi? Ha, ishlab ketdi manimcha, to'liq ishlayapti endi. Ko'raylikchi mayli. Davay. 350 dan. Davay jackpotlardan berib yubor. Qani? Yaxshi respin berdi. Ikkinchi cho'qqillash kerak, qani? Ikkinchi cho'qqillash kerak, davay. Normal. Voy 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 voy, zo'r. Zo'r respin yaxshisini berdi. Endi 12 000 dan davom etamiz. Ketdi. Davom etamiz. Yana 12 000 dan stavka. Yana 12 000 dan stavka. Davay. Davom etamiz. Ketdi. Davom etamiz 12 000. Davom, o respin berdi yana. Gap yo'q, zo'r. Gap yo'q, davom etamiz. Yana ketma-ket, yobbana. Yaxshi ketma-ket yutuqlarni beryapti, yomon emas. Davom etamiz yana, yaxshi, lekin dushi zo'r beryapti, gap yo'q. 12 000 dan. Ketdi. Yana stavka. Ko'taramiz bolalar shundan keyin davay. 450 dan qani. Davay bir jackpotlardan berani endi. 160 000 yana. Davom etamiz. 365 yana. Davom etamiz yana davay. Kattaroq jackpot ber, заебал, нахуя, заебал. Ебала, блядь. Voy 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 voy, ikkinchisi cho'qillaydi, qaranglar, jackpotni qaranglar, jackpotni cho'qillaydimi? Normal dedimi? Voy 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 voy. Ana buni yutuq desa bo'ladi. Bolalar, ko'rdinglarmi jigarlarim? От души вообще zo'r berdi va tushaman va yana jackpot buni qaranglar. Voy, бля, 20 nechidir x berdida, yomon berdi lekin. Voy, бля, davom etamiz. Bo'ldi, sizlarni oralaringizda bonusga qiziqadiganlar bo'lsa, bonus olish uchun mana shu bukmeker, ya'ni ko'rib turgan 3 ta 8 Stars bukmekeridan yangi akkaunt ochasiz. 3 ta 8dan yangitdan to'liq ro'yxatdan o'tib olasizlar va ro'yxatdan o'tish davomida ekraninglarni, bolalar, tepa qismidagi "Legend 23" degan promokodni ro'yxatdan o'tayotgan paytda "promokod" degan joyga yozib qoldirasiz va hisobingizni to'ldirasiz va siz birinchi qilayotgan depozitinglar uchun 500 dollardan 1800 dollargacha bonus. Undan tashqari, bolalar, haftaning har 3 kunida promoballar, promo keshbeklar, VIP keshbeklar berib boriladi. Albatta o'sha bonuslarni olib, asosiy hisobingizga o'tkazib olishingiz mumkin, do'stlar. O'tinglar, shuning uchun "Legend 23" promokodini любой kontoradan ro'yxatdan o'tish davomida yozib qoldirib, albatta, jigarlar, bonuslarni qo'lga kiritib olinglar, do'stlar. Farqi yo'q, qaysi bukmeker, Mosbet bo'ladimi, Birwin bo'ladimi, Linebet, qaysi kontora bo'lishidan qat'iy nazar, "Legend 23" orqali bonuslarni olishinglar mumkin, do'stlar. Davom etamiz yana, давай. Davom etamiz. Kupon, stavka ham kerak bo'lsa, bola, Telegram kanalimizda kupon, stavka har kuni tekinga tashlanadi. Mana shu video kommentariyasida Telegram kanal ссылка sini qoldiraman. O'tib, tekinga, bolalar, kuponlarni olishinglar mumkin. Ya'ni ba'zi kanallarga o'xshab bizada kupon pulga sotilmaydi. Barchasi sizlar uchun комфортный tekinga tashlab boriladi, jigarlar. Deb kuponlarni 100% tekinga olinglar. Mana shu video kommentariyasida Telegram kanalimizni ссылка sini qoldirib ketaman, jigarlar. Davom etamiz, qani. Tushuntirib qo'ysin yana. Давай. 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 Ana endi, bolalar, bir ko'tarib ko'rsak. Давай. Ух ты! Bo'ldi, jigarlar, to'xtatamiz. Всё, yetadi. Onasini emdirib berdi va sekin to'xtatadigan joyi, jigarlar. Shu yerda bo'lmasa videoni sekin yakunlayman, bolalar. Nima deysizlar, to'g'rimi? Нормальный summa bo'ldi, нормальный ko'tardik. Manga чётко yetadi, xullas, yakunlash vaqti keldi. Demak, bolalar, nima deyman, bolalar, sizlarga video kontentimiz yoqdi deb o'ylayman. Agar yoqqan bo'lsa, bitta-bitta like bosinglar va Telegram kanaliga obuna bo'linglar. Mana shu video kommentariyasida Telegram kanal ссылка sini qoldirib ketaman. Undan tashqari, bolalar, mana shu 3 ta 8 Star, Linebet, Melbet, DBBet, Win-Win degan bukmekerlar ham albatta kerak bo'ladigan bo'lsa, buni ham eng so'nggi va yangilangan versiyalari bizani Dasturlar degan kanalimizda bor. Dasturlar kanali ссылка sini mana shu videomizning kommentariyasida Telegram kanalimiz bilan birga qoldirib ketamiz. O'tib, albatta Telegram kanaliga ham, Dasturlar kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Demak, jigarlar, o'zinglarni doimo ehtiyot qilinglar, hech qachon azartga berilib ketmanglar, doimo sog' bo'linglar, salomat bo'lib yuringlar. Hammaga omad, sog' salomat bo'linglar.